yuriy kuratov 99 yil 2 aprel kuni lavozimidan chetlashtirildi bu prezident boris Yeltsin buyurtmasining hamda fsb direktori vladimir putin itoatkorligining mevasi edi aynan mana shu ishidan keyin boris Yeltsin putinni o'zining siyosiy merosxo'ri qilishga yakuniy qaror beradi 1999 yil 31 dekabr kuni yangi yil tabrigida boris Yeltsin prezidentlikdan ketganini hamda bu lavozimni vladimir putinga topshirganini e'lon qilganidan xabaringiz bor putin uchun hammasi yaxshi ketayotgandek edi lekin yuriy kuratovni ilintirishda foydalanilgan fsb konspirativ kvartirasi ya'ni Bolshaya polyanka ko'chasi 3 uy to'qqizinchi kvartira mavzusi rus jurnalistlarning tinib tinchimasligi tufayli 2000 yilning ilk oylarida yana jamoatchilik og'ziga tusha boshlaydi